Selam olun aziz yurttaşlar, kanalımız obunachilar. Bugün biz Farg'ona viloyati Quva shahri 40 metrli degan joyga keldik. Endi o'zimizni sohadan chicha chetlashga holda. Kerak bo'lib qoladi degan umidda mana bunaqa gul, archa, shunga o'xshagan narsalarni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Mana bunaqa narsalar. Manzilni ko'rsatsam, Quvadan bu taraf Quvani sentri ekan. Bu taraf menimcha qayerga ketishini bilmadim. Endi videoda bir qator tanishtirib o'tamiz. Iloji boricha hamma ma'lumotlarni berib o'tishga harakat qilamiz. Obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lishni unutmanglar. Mana aziz obunachilar, videomiz boshladik. Hozir akamiz bilan bir qator beretlarni ko'rib o'tamiz. Videoni uzoq qilmasdan tez-tez tap-tap bu yerda narxi aka qarang-da. Hozir boshidan sizga aytaylik, har bittasini hozir narxini aytib chiqish uchun bir soat vaqt ketadi bu yerdagi narsalarni. Sizda bor mana shu gul, polni gulu, mana shunaqa narsalar, bu nima deysiz nomini mana? Palma, zimniy palma. Zimniy palma, keyin u yerda archalarimiz bor, mana bunga o'xshab bundan yaxshi archalarimiz. Archalargacha eng past narxi nech pul shu yerdagi narsalar, tovarlaringiz? 50 mingdan 3 milliongacha bor. 50 mingdan 3 milliongacha. 1 millionligi ham bor, 700 millikligi ham bor, 200 millikligi ham bor, 2 millionligi ham bor. Assortiment ko'pligiga hammasini narxini ayta olmayapman. Siz obunachilaringiz kelsa, dastavka qilib, uylarga olib borib, ekib beramiz. Ekib berish dastavkalarimiz bepul. Dastavkasi qayerdan qayergacha? Yo, O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab beramiz. O'zbekiston bo'ylab olib borib, o'zingizlar ekib ham berasizlar. Bo'lmasa men o'zim sekin narsalar, daraxtlarni ko'rsatib o'taman. Narxini eshitdinglar. 50 mingdan boshlab, ichida ko'rib olasizlar, 3 milliongacha narxlar bor ekan, bir qator sizlarga tanishtirib o'taman. Mana aziz obunachilar, hali video ko'payib ketmasin degan holda mana undaqa mana yozuvni o'zingizlar ko'rib olsanglar, bu yaqin o'zingizlar tushunib olasizlar, shunaqa ko'chatlarimiz bor ekan. Keraklar uchun lola daraxti deganlar uchun mana lola daraxtlarimiz. Rasmida bu lola daraxti, hali men o'zim endi birinchi marta ko'rishim lola daraxtini. Shu narsa bor ekan, lola daraxtini ikki xil turi bor ekan. Mana bu yerda qizil ochiladigan lola daraxtimiz bor ekan. I sariq ochiladigan lola daraxti. Bu lola daraxtali barkida guli bo'lar ekan mana. Ko'rishingiz mumkin qanaqa ochilishlari. E bu yerda bunaqa atirgul sifat. Mana to'rt xil ochiladi deb aytdi buni. Qizil, rozoviy, qaymoq rang, oq ochiladi deb aytdi adashmasam. Mana shu gullarimiz. Narxlarni aytmadimmi degan obunachilarimiz uchun obunachilar oldindan uzr so'raymiz. Har bittasini narxini aytish uchun juda ko'p vaqt ketar ekan. Ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. Mana shu gulimizni ikki xili bor ekan mana bunaqa. Stambone roza degani. Bu ham shu to'rt xil ochiladi, uch xil, to'rt xil ochilar ekan mana daraxtida o'zi nima deb gullari ham ko'rinib turibdi. Keyingi gulimizni ko'rsanglar, qiziqqan obunachilar uchun endi biz bu sohada emasligimiz uchun shunday tars-tars olib zeriktirmagan holda borlarni olamiz. Qaysi biri kimga kerak bo'lsa telefon qilib bemalol tortishib talashib olaverasiz. Lekin dastavkasi bor. I mana kitayskiy roza degani bor ekan bu yerda. Lekin bunaqa archalarimiz, mana bundaqa archalarimiz, archalarimiz mana 1 2 3 3 qatori 4 yoshdan dedi. Uyog'ida 4 qatori 6 yoshdan mana uzoqdan ko'rsatsanglar ham bilinib turadi. U tarafda oxirida kattalari, bu yoqda sal kichkinaroq variantlari. Keyin Qirg'izistonni archasi bo'lar ekan bu yerda. Qirg'izistonni qayer issiq ko'ldan kelgan dedi. 2 tup, 3 tupmi, 4 tupmi shunaqa qopdi. Bu yerda ko'kim tuman anaqa tumanni nomini bir narsa dedi, esimdan chiqib qoldi. Tumanni degan bor. Keyin bunaqa zelyonni soy, 2 xil archamiz bor ekan bu yerda. Qirg'izistondan olib kelganmiz deb aytdi. Keyin bu tarafda shunga o'xshagan assortimentlar juda ko'p. Archa deganlar uchun archalarimiz, gul degan uchun gullarimiz, hamma mahsulotlardan bor ekan. Manzilda aytsak, Andijon, Farg'ona viloyati Quva tumani. Quva shahardan shu 2 km uzoqlikda, menimcha Quva shahar ichiga kiradi. Ekrandagi nomerlarga bemalol telefon qilib bog'lanishingiz mumkin. Dastavkalari O'zbekiston bo'yicha qilib beramiz dedi. Bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Vodiy bo'yicha yana arzonroq qilib berishadi. Vodiygacha arzonroq bo'ladi o'zimiz Andijon, Farg'ona, Namangan. Yana nimani aytamiz? Bizni kanaldan deb misol chorva barakadan deb turib telefon qilsanglar, narxi qimmatlab ketgan paytlar ham yo'lida qilib, bahorda ekin tikin boshlanadi, hamma gul ekishni boshlaydi, boshqa qiladi. O'sha paytlarda
narxlari qimmatlab ketgan paytda ham chorva barakadan deb telefon qilsanglar yoki kelsanglar, narxlarni o'ta arzon qilib beradi-da, shunaqa. Narxlarni kelishtirib beradi. Ha unda bizdan uzoqlashmanglar. Akalar, hozir uyiga keldik, nima deydi? Uyda bozorga tayyorlanayotgan holatlari bu yerda. Necha yasharliklar bor dedingiz eng kattasi? Mana shu yerda. 14 yashargacha bor. Shu yerda 14 yashargacha bor. Xohlagan yilligini topib beraverasizlar bular palma daraxtlar. Palma daraxtiga qiziqqan obunachilarimiz uchun bu yerda asosan palma ekan-a? Ha, deb asosan. Biz o'zi palma bilan shug'ullanamiz-da. Ha, mana akalar, palma daraxt nariyada hozir magazinda ko'rsatdik, yetta sal kichkinroqlar, bu yerda 14 yashargachasi bor ekan. U narigi magazinda 3 yoshgacha dedingiz, adashmasam? Ha, 3 yoshdan 14 yoshgacha, 3-4 yoshligan endi ko'chiramiz. Nariyada nimamizda, agorotimizda u. Boshqa agorotlarda bor ekan, mana kimga qiziq bo'lsa, bemalol mana shu ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqishlar mumkin. Xohlagan joyingizga dastavka qilib, o'zlari ekib berishadi ekan O'zbekiston bo'ylab. Qiziq obunachilar uchun aloqaga chiqarasizlar ekrandagi nomerlarga.